Xudo itni yaratdi va dedi: "Kuni bo'yi xurasan va men senga 20 yil umr beraman." It javob berdi: "Bu juda uzoq, 10 yil bo'lsa-chi?" Xudo rozi bo'ldi. Keyin Xudo maymunni yaratdi va dedi: "Kulgili qiliqlar qilasan va odamlarni 20 yil davomida kuldirasan." Maymun javob berdi: "10 yil yetarli." Xudo yana rozi bo'ldi. Keyin Xudo sigirni yaratdi va dedi: "Sen har kuni dehqon bilan dalaga chiqasan, buzoqlar tug'asan va dehqonning oilasini boqish uchun sut berasan va bularni 60 yil davomida qilasan." Sigir dedi: "20 yil bo'lsin, qolgan 40 yilni qaytaraman." Xudo yana rozi bo'ldi. Keyin Xudo insonni yaratdi va dedi: "Yeysan, uxlaysan, o'ynaysan, turmush qurasan va hayotingdan zavqlanasan. Buning uchun men senga 20 yil umr beraman." Lekin inson dedi: "Faqat 20 yilmi? Balki menga mening 20 yilim, sigir qaytargan 40 yil, maymun qaytargan 10 yil va it qaytargan 10 yilni ham bersang, bu 80 yil bo'ladi, maylimi?" Xudo dedi: "Mayli, o'zing so'rading. Shuning uchun birinchi 20 yilimizda biz yeymiz, uxlaymiz, o'ynaymiz va hayotdan zavqlanamiz. Keyingi 40 yil davomida biz oilamizni boqish uchun mehnat qilamiz. Keyingi 10 yil davomida nevaralarimizni o'ynatish uchun maymun kabi kulgili qiliqlar qilamiz va oxirgi 10 yil davomida ayvonda o'tirib har kimga baqiramiz." Umid qilamanki, buni to'g'ri tushundingiz. Kommentariyada bitta 100 raqam emojisini qoldirib keting va obuna bo'lish esdan chiqmasin.